Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yaxshimisizlar, arab tili ixlosmatlari. Bugun navbatdagi darsimizni olamiz. 131-betda to'xtagan ekanmiz. Al-istima'u val fahm. Eshitish va tushunish. Mana QR kod berilgan ekan, kelinglar shuni skan qilamiz. Va eshitib ko'ramiz. Hozir bir daqiqa, endi boshladik. النداء الأخير لطائرة طيران الإمارات، رحلة رقم 386 والمتوجهة بمشيئة الله إلى مسقط. فعلى حضرات الركاب التوجه إلى الطائرة من خلال البوابة رقم 4. طيران الإمارات يتمنى لكم رحلة ممتعة. Yana bir marta eshitamiz. النداء الأخير لطائرة طيران الإمارات، رحلة رقم 386 والمتوجهة بمشيئة الله إلى مسقط. فعلى حضرات الركاب التوجه إلى الطائرة من خلال البوابة رقم 4. طيران الإمارات يتمنى لكم رحلة ممتعة. Diqqat bilan eshitgan bo'lsanglar, savollarga javob beramiz. Raqmul rihlati huwa safar rihlat. Uchib ketish nima? Reys raqami 386 dedi. Shuni belgilaysizlar. Ar-rihlatu mutawajjihatu ila Masqatga yo'nalgan, ya'ni yo'nalgan. Reys qayerga yo'nalgan? Ila Masqat shahriga. Raqmu bawwabati su'udi toyrati 4. 4-darvoza bo'ladi-yu, uchib ketish darvozasi. O'shani aytdi. Hada huwa an-nida'u awwal, al-thani, al-akhir. Shu joyini eshitmay qolmanda belgilab qo'yasizlar. Sharikatu toyrani min Misr, al-Urduni, al-Imarat. Shu qayerdan bo'lyapti? Shunisini belgilaysizlar. ثانيا ikkinchidan istami' ila an-nass tali thumma alamati sahih aw alamati xato. Endi yana alohida QR kod beribdi. Shuni eshitar ekanmiz. Xo'p, keyin to'g'ri noto'g'risini belgilaymiz. Bir daqiqa. يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران فلسطين رحلة رقم 124 والمتوجهة إلى لندن هيثرو، الرجاء التوجه إلى الطائرة من خلال بوابة رقم 4. نتمنى لكم رحلة سعيدة. الخطوط الجوية الفلسطينية، مطار غزة الدولي. Yana bir marta eshitamiz. Yana bir bor. يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران فلسطين رحلة رقم 124 والمتوجهة إلى لندن هيثرو، الرجاء التوجه إلى الطائرة من خلال بوابة رقم 4. نتمنى لكم رحلة سعيدة. الخطوط الجوية الفلسطينية، مطار غزة الدولي. Samolyot reysi raqami 1, 2, 4 da, to'g'ri bo'lsa, to'g'ri belgisini qo'yasizlar. Sharikatu Toyrani Suriya. Uchish shirkati Suriya dedi, menimcha xato. Endi menimcha ar-rihlatu mutawajjihatu ila London. Londonga yo'nalgan. At-toyratul ana fi matoril Falastin. Falastin motori, to'g'ri. Aeroporti. Raqmu bawwabati su'udi toyrati 5. 4 dedi, bu xato ekan. Shunaqa qilib eshitib belgilaysizlar, xo'p.
eshitayotganda qarab turinglar savollarga. Imtihonlarda ham mana shunaqa bo'ladi. Eshitib tushunishda. Iloji boricha eshitib qarab tursanglar, nima deyapti, o'sha ko'zinglar bilan belgilab olasizlar yoki sizlarga baribir cho'rnavoy beradi-ku. Mana shu o'zi belgilash ish qog'ozinglarga bemalol yozib chizib qilsanglar bo'ladi. Oldindan belgilab kerakli joylarini o'zingizlarga shpargalkalar qilib olinglar. 2 marta eshittiradi har bittasini. Keyingisi salisan imla bayonatil jadvali min xilali nassil istima'. Xo'p. Jadvalni bayonotini imlo qilgin, yozgin deyapti. Eshitib eshitish matnni eshitishlik asnosida, xilolida deyapti. Yana bir bor eshitasizlar demanimcha. Shuni hozir raqmur rihlati. Birinchi istimoa bor, eshitib tushunish. Boy birinchisini. O'shanga nisbatan nechinchi raqam edi? Reys raqami, o'shani belgilaysizlar. Samolyotda uchib ketish joyini yozasizlar, qayerdan uchib ketyapti. Keyingi raqmu bawabati suudi toyra. Samolyot ketadi-yu, samolyotga chiqish. O'sha joyini, darvozasini raqamini yozasizlar. Ikkalasida ham aytgan edi. At-toyratu mutawajjahu ila. Birinchi eshitganimizda qayerga yuzlandi, ikkinchisida qayerga yuzlandi. Shuni yozasizlar. Al-khututu al-javiyya. Havo nima derdi? Ob-havo emas. Havo yo'llari, ana topdim. Havo yo'llarini aytasizlar. Qaysi havo yo'llari e'lon qildi, o'shani yozasizlar. Keyingisi al-qiroatu wal-fahm. Endi dialog kelibdi, muhavara. Shuni tarjima qilamiz. Rihlatun siyahiyatun. Tur safari, turistik safar. Mana bitta nutqiylarni rivojlantirish uchun eshitasizlar, shuni o'qib berganman. Hozir o'zim o'qib, o'zim tarjima qilaman. Sajid va Zahir o'rtasidagi hivar ekan. Hayya nabda. Madha ستفعل في العطلة الصيفية يا صديقي. Ey do'stim, yozgi ta'tilda nima qilasan? deyapti. سأسافر إلى مدينة إسطنبول في رحلة سياحية مع أسرتي. Oilam bir Istanbul shahriga safar qilaman. سأسافر tezda. في رحلة سياحية. Oilam bilan birgalikda tur dam olishni, ya'ni nima desa bo'ladi, o'zbekchalashtirib. Sayohatga oid safar qilaman. Hal satusafiru bil hafila. Avtobusda safar qilasanmi? La, arkabul qitor as-sari'a. Yo'q, tez yurar poyezdga minaman, deyapti. Li annahu asra'u min al-hafila. Chunki u, ya'ni poyezd, asra'u tezroqdir min al-hafila, avtobusdan. Va limadha la tarkabu at-tayra? Nima uchun samolyotga minmaysan? Fahiya asra'u min al-qitor. Chunki u poyezddan tezroq. As-safaru bit-tayrati ghaliyun thamani. Samolyotda safar qilish narxi balanddir, deyapti. Kam yastaghriqu at-tariqu ila Istanbul. Istanbulga yo'l qancha sarflanadi, qancha vaqt oladi, deyapti. Bil hafilati 7 soatin. Avtobusda 7 soat. Lekin bil qitari 3. Lekin poyezdda 3 soat ekan. Yaqinroqda turar ekan, dedim-ya. Va madha satazuru fi Istanbul. Istanbulda nimalarni ko'rasan? Nimalarni ziyorat qilasan, deyapti. Fil yawmil awwal, birinchi kuni sanastarihu fil funduqi thumma nazuru. Sanastarihu dam olaman, funduq mehmonxonada, keyin thumma nazuru, keyin ko'rgani boraman. Thumma nazurul aqriba'a. Davomi bu yoqda ekan, qaranglar. Keyin esa qarindoshlarni ko'rgani boraman. Va fil yawmi thani, ikkinchi kuni esa sanatajawwalu fil madina.
va shaharda yuzlaraman, o'sha tomon yo'l olaman. Va nazurul amakinat tarixiyya, va tarixiy joylarni ziyorat qilaman. Thumma sanatanawwalul asha, va kechki ovqatni fil mat'amin mashhur mat'amda, restoranda yeyman. Sajid etot ansahuka bi ziyarati masjidi Aya Sofiya va huwa jamilun jiddan. Senga nasihat qilamanki, Aya Sofiya masjidini ziyorat qilishlikni, va u juda ham chiroyli. Bitta'kid, albatta, sanazuruhu fil yawmi thalis. Albatta uni 3-kuni tomosha qilaman. Va ba'daha sanarkabu safinata, va kemaga binaman undan keyin. Fi rihlatin bahriyatin, ya'ni dengiz safariga da. Va natanawalul g'ada, tushlikni, o'sha dengiz safarida tushlikni tanavvul qilaman. Fi safinada, kemada. La tansa hadiyati ya sadiqi, do'stim, sovg'amni unutmagin. La tansa, unutmagin. Taban, albatta. Sa'ishtari laka ajmala hadiyatin, sen uchun eng chiroyli, ajmala degan eng chiroyli sovg'ani sotib olaman. Rihlatan saidatan, baxtiyor safar bo'lsin, dot. Quvnoq, yaxshi, dot. Shukron lak, senga rahmat, dot. Endi keyingi sahifani ochaman, shunga doir mashq qilaykan. Avvalan ixtaril javob as-sahih. Avval sahih, to'g'ri javobni tanlagin, dot. Ixtar qilgin, dot. Sayusafiru Zahir ila Dimashq, Qohira, Istanbul. Qaysi birligini topasizlar. Sababu safari Zahir huwa, Zahirning safarini sababi u al-amal as-siyahi, siyahatu ad-dirasa. O'qish yuzasidanmi, ishmi, sayohatmi? Sayusafiru Zahir fi utlati sayfi al-aidi al-usbu'. Yozgi ta'tilmi, bayram ta'tilimi, haftalik, ya'ni dam olish kunidagi ta'tilmi? Yastaghriqu safaru bil qitor. Poyezdda safar vaqt oladi. Sa'atan 1 soat, sa'atayni 2 soat, 3 sa'atin. Qaysi biri? Sayazuru Zahir masjidan Aya Sofiya fil yawm al-awwal, al-thani, al-thalith. Qaysi kuni, 3-kunimi, 2-kunimi, 1-kunimi Aya Sofiyani qaysi kuni ziyorat qilmoqchi? Shuni belgilaysizlar. Atilab etmayapman. Thaniyan do alamati sahih aw alamati xato bihasbi ma qara'ta. O'qiganing hisobidan to'g'ri yoki noto'g'ri belgisini qo'ygin, dot. Sayashtari sajidun hadiyatan li sadiqihi Zahir. Nabarot deydi-yu, Sajid emas, Zahir sotib oladi. Sajidga adashmayotgan bo'lsam, demak xato bu. Sayusafiru Zahirun ma'a sadiqihi. Xato, do'sti bilan emas, oilasi bilan. Ya'ishu Zahirun fi madinati Istanbul. Zahir yashamaydi, xato. Sayazhabu Zahirun fi rihlatin bahriyatin. Boradi dengiz safariga Zahir, dot. To'g'ri. Sayatanawalu Zahirun al-asha'a ma'a qaribaihi fi Istanbul. Qarindoshlari bilan birga kechki ovqatni Istanbulda yeydi, dot. To'g'rimi, noto'g'rimi? Dialogdan kelib chiqib aytasizlar. Oldin qarindoshlarim ko'rgani bo'laman, keyin mashhur restoranda ovqatlanaman, dot dedi-yu, menimcha xato bo'lsa kerak. Salisan ajib anil as'ilatil atiya. Quyidagi savollarga javob bering, dot. Bima nasaha sajidun sadiqahu. Do'sti Sajid do'stiga nima nasihat qildi? Aya Sofiyani ko'rishlikni nasihat qilaman dedi-yu, o'shani 3-shaxsga nisbatan qilib hikoya sifatida aytasizlar. Limadha yufaddilu Zahirun lis-safara bil qitor? Nima uchun Zohir safarni afzal ko'rdi poyezdda? Chunki asra'u deysizlar, chunki u tezroq minal hafila deb javob bersanglar bo'ladi. Ayna tuqimu usratu Zahir. Zahirning oilasi qayerda qoladi? Qoyim bo'ladi. Funduqda deb to'liq javob beringlar. Mada yaf'alu Zahirun fil yawmil awwal. Birinchi kuni Zahir nima qiladi? Ma wasailul mawasalatil mazkurati fin nas.
matnda zikr qilingan mazkurot, zikr qilingan transportlar, mavasilati, yetkazuvchi transportlar nima, qaysilar? 3 xil transport deydi-yu, yo'q 4 xil. Kema bilan birga o'shalarni zikr qilasizlar. Robi'an silil jumlata bima yunasibuha. Sizlarga bitta narsa o'rgatib ketaymi? Savollar o'zidan javob tuzib tashlashni. Vasailul mavasilatil mazkurati fin nassi deyizlarda ma'no olib tashlab. Ma'no olib tashlanglar javob bo'lib qoladi, lekin o'shani sanab huva, hiya deyizlarda, mana misol uchun. Matnda zikr qilingan transport vositalari hiya falan. Juda ham zo'r atvet bo'ladi. Savol ko'rinib turadi-yu, imtihonlarda sizlarda. Shu savolni o'zidan gapirib tashlanglar boru, sizlar nutqingiz zo'r chiqadi, ko'p so'z biladigandek, zo'r javob berayotgandek tuyuladi va sizlar shunga o'rganib qolasizlar ham. O'zinikini o'ziga kiydirish bo'ladi bu. O'sha keyin javobi, to'liq javobi oxirida aytasizlar keyin. Keyingisi men tushuntira oldim degan umiddaman. Agar savollar bo'lsa aytinglar. Robi'an silil jumlata bima yunasibuha. Nima munosib bo'lsa jumlani bog'lagin deyapti, munosibiga ko'ra. Safartu bil qitori li'annahu sari'un va rahisun. Tez va arzonroq deb mana shunaqa belgilaysizlar, xo'p? Qolgan uyga vazifa. Xomisan ixtaril kalimatal munasiba. Munosib so'zni tanlagin deyapti. Yuhibbu akhi an yarkabal qitara. Poyez. Ga minishni yaxshi ko'radi va hokazo shunaqa tanlaysizlar, xo'p? Oson-ku. Sadisan ixtar harfal jarril munasib. Munosib jar harfini tanlagin deyapti. At-tayratu muttajihatun ila bilan keladi muttajiha. Har doim, xo'p, yuzlangan. Rakibtu safinata, kemani mindim. Hop. Ala bilan kelgan bo'lsa kerak, uchun dengiz safari uchun kemaga mindim. At-tayratu asra'u minal qitor. Sa'usafiru bil hafilati bi bilan. Avtobus bilan safar qilaman ilal qaryati, qishloqqa. Wada'tul haqaiba fil mizan. Yo ala mashinasini tushunmay qoldim. Mizonga bo'lsa tarozini ustiga bo'lsa ala bilan keladi. Tarozini ichki qismi yo'q, to'g'rimi? Bu asosan ichki qismlagan ko'proq ishlatiladi. Qaranglar, sizlar nima qo'ygan bo'lardinglar? Shunga menga ham yordam beraveringlar. Keyingisi al-muhadasa. Suhbat deyapti. Buni keyingi darsda inshaalloh hop davom ettiramiz. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka va natubu ilayk. Sog' bo'linglar. Keyingi darsgacha ma'as salama fi amanillah.